Islom Next 2 egasiga og'ir keldi deb yozyapti. Qara ahvolini. Bu ko'rib turgan Cobaltlarga Next 2 yetib olgan orqasidan lonjeron qismlari, qozon qismlariga va крыло qismlariga qattiq удар tegan. Ko'rib turganinglardek, крыло lar уже yig'ilib qolgan, yarmiga kelgan и o'ng tomon orqa крыло lariga ham ziyon yetgan. Xullas, buni ko'tini стыковка qilib yuboramiz o'zini rangida. Oldilari yo'q bo'lib ketgan mashinani orqasi butunlari bor, ulardan ramasidan kestirib sotib olamiz. Qozon qismlari, lonjeron qismlari, orqa крыло larni rangiga qo'yib, стыковка qilib yuboramiz. Xudo xohlasa, ertaga sotayotganlarni ham tegilarini ko'rganda ham zavod holida turadi, o'zini chok chokidan qilib ulab beramiz, xudo xohlasa. Bu yoqda orqasidan yetib olgan Next 2miz. Next 2 легенда, Next 2 легенда, Next 2 легенда. Hamma yoqni buzib yubordi mana. Egalari hayol surib qolganmi, bilmayman. Bunga ham qattiq удар yetgan. Lonjeron qismlari, морда qismlari pastga sinib yotibdi. Kapot, крыло, усилитель.